Assalomu alaykum. Umid Termiz kanali muxlislari, obunachilari va chuvalchang biznesiga qiziquvchilar. Men Qoraqalpog'iston Beruniy tumanidan Husniddin bo'laman. Termizlik Umidjondan 23-fevral kuni 23-dekabr kuni 20 kvadrat chuvalchang olgandik. Kvadrat 3 milyon somdan 60 milyon somga 20 kvadrat çuvalchang olib qo'yib bergan. Mana shu joyga yoyganmiz. Bu yil qishning sovuq kelishi sababli çuvalchanglar muzlagan. Yuza qismidagi shu sababli muzlagani sababli bu Hozir Umidjon mana 6-fevral kuni shu muzlagan chuvalchanglar o'rniga yana chuvalchangni olib kelib berdi. Umidjonga rahmat, o'zi gapida, lafzida turib olib kelib berdi. Endi yana bir narsani aytib o'tish kerak bu yerda. Bu shogirdni qo'llab quvvatlab shogirdni yo'qotmasdan mana shunday o'z labzida turib chuvalchang olib kelib berish ham hammaga emas, bu yerda oz mol kelmadi ham. Rahmat Umidjonga. Endi hozir mana yoyish jarayoni bo'lyapti. Kecha bu qismiga yoygandik. Hozir bu ikkinchi qismi yana bir u xashakning somonning tagida yana bir qismi var. Uni ham yoyamiz. Umidjonga rahmat. Mana shogirdidan minnatdorchilik. So'zida turib olib kelib berdi. Hammasi joyida, mana yoyish jarayoni. Xullas gap yo'q Umidjonga. Rahmat. Sog' bo'lsin. Bu hammaning ham qo'lidan kelavermaydi buncha. Yo'qotishni yana o'rniga qo'yib berish.